Maqsad mana shuncha pul kettirib buni ko'rsatish emas. Asosiy maqsadimiz mahsulot nima uchun xizmat qilayotganini ko'rsatish. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz Yangi O'zbekistondamiz va bu ko'rib turgan obyektivlarda Navruz boshchiliklaridagi butun jamoalari injenerlik santexnik ishlarini amalga oshirganlar va Navruz bu obyektda qanaqa ishlar qilindi va mahsulot hozir aytib o'tganimizdek nima uchun xizmat qilyapti. Shularni o'zingiz to'liq obzorini qilib berasiz endi. Bo'ldi, bemalol. Ketdik. Har bir obyektda eng muhim, ya'ni yuragi hisoblanadigan joy bo'ladi. Bu joy albatta kachelnik, ya'ni qozonxona hisoblanadi. Hozir bu obyektda ana shu kachelnik qismidamiz. Navruz endi bu yerdagi qilingan ishlar bilan bir boshdan o'zingiz tanishtirsangiz. Bo'ldi. Bu obyektimiz 500 kvadratdan oshiqroq maydonda joylashgan. Klimadens kompaniyasi bilan hamkorlikda mana shu katelnikni yig'dik. Luchovoy sistemalardan foydalanganmiz. Hozir sizlarga hamma narsani bittalab obzor qilib beramiz. Xo'p, o'rnatilgan mahsulotlarga kelsak, 300 litrlik boiler o'rnatganmiz. Ikkita zimekali. Bitta zimekasi solnechniy panel orqali, bitta zimekasi kotel orqali isiydi. Bu 300 litr suvimiz 7 ta sanuzel, bitta letniy, bitta zemli oshxonaga issiq suv bilan ta'minlab berib turibdi. Keyingi mahsulotimiz Grubachiska filtrlari. Bu filtrda afzallik tarafi sistemaga mayda zararlar o'tib ketmasligini oldini oladi. Har bir obyektga tavsiya qilardim mana shunaqa filtrlardan qo'yishdi. Keyingi mahsulotimiz 3 ta rashtilniy bak o'rnatganmiz. Bu rashtilniy baklar ikkitasi отопление sistemasiga, bittasi boiler sistemasiga ishlab turibdi. Bu yerda asosiy mahsulotlarimizdan biri kotel. Bu joyda ikkita 35 kilovatlik kondensatsionniy kotel qo'yganmiz. Nimaga kondensatsionniy? Bu oddiy kotelga nisbatan gazni 30% gacha ekonom qilib beradi. Ikkita qo'yishimizdan sababi yozgi kunida boiler uchun bittasi ishlaydi. 70 kilovatli bu bitta boiler uchun ishlab turmasligi uchun 35 kilovatli qo'yganmiz. Bu yerda boosterlardan foydalanganmiz. Bu boosterlarimiz har bittasining o'zini vazifasi bor. Bu boosterimiz radiator konvektorlar uchun ishlaydi. Bu boosterimiz ikkinchi etaj topli pol, birinchi etaj topli pol va podvol topli polga xizmat qilyapti. Bu boosterimiz oddiy standartning gidrostiliga nisbatan ancha kompaktniy bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. O'zida izolyatsiyalar bilan baquvvat va krani, gradusniki, klapani va trehodoylari o'zi bilan bo'ladi va ancha ixcham chiqadi. Muhammad Ali aka, hozir kotelnikni obzor qilib berdik. Hozir ozgina chala ishlarimiz bor. Bular bitgandan keyin ham ma'lumot berib yuboramiz. Xudo xolasa albatta ko'rdik, bu yerda hali o'rtoqlar ozgina qo'shimcha ishlar bor ekan, jarayon ketayotgan ekan. Lekin shu joyda bitta savol bor o'rtoqlar. Bu kotelnikimizda yana qanaqa qurilmalar, yana nimalar qo'yish kerak deb o'ylaysizlar? Yoki hammasi yetarlimi? Izohda albatta fikringizni yozib qoldiringlar. Videoni esa albatta foydasi tegadi deb o'ylagan yaqinlaringizga ulashib qo'yinglar.